Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 6-avgust, mana ko'chatlarimizga suvlarni qo'yib bo'ldik. Juda chiroyli bo'lib yashnab turibdi. Xudo xohlasa, bu ko'chatlarni 90 foizini sotib olganmiz. Shuning uchun anchadan beri video tashlamayotgandik. Arzimagan ko'chatlarimiz qoldi, sani cheklangan miqdorda. Kimga qanaqa ko'chatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 97 681 77 74. Gilos ko'chatlarimiz sotilib tugadi. Ikkita katta katta fermerlarimiz bo'lib olishdi, kattaroq joyga ekadigan. Mana shu yerda arzimagan shoptali, сербский слива, американский Black Splendor, черный слеп, Donald, Ufa ko'chatlarimiz cheklangan sani qoldi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 97 681 77 74. Sog' bo'lasizlar.